Mehribonim, jonim dadam. Tashvishlari bilan ovora bo'lib, sizni har kun bir quchib aytishi kerak bo'lgan so'zni aytolmagan esi yo'q o'g'lingizni kechiring. Dada, keling. Sizni bir bag'rimga bosay. Sizni judayam qattiq yaxshi ko'raman. Borlig'ingiz bizlarga tortiq. Kimim bordir padardan ortiq. Hol so'rmadim o'zimdan ortiq. Dada, sizni yaxshi ko'raman. Bo'g'zimga ne tiqildi shu dam. To'xtatolmas ko'z yoshin odam. Jon dadama, mehribon dadam. Sizni juda yaxshi